variant degan do'stlarimiz uchun. Hamma butun ramalar butunmi? Ustaga ko'rsatib olmaydi bemalolda. Mosta ovoz yo'qdir, yangi mashina. Ye? 14 ming yurda olasizmi bu? Mana bu mokri asfalt svetdagi 07 mis tiko mashina emasmi degan do'stlarimizdan bor ekan. Mana tikolar o'sha talablariga binoan 3100 dan ozgina o'tib beramiz. 3100 so'rayapsiz, kami bor-a? Xo'p, Hyundai so'raganlar uchun mana Hyundai Forter, Inamarka so'raganlar uchun variant qanchagacha qilib berasiz? Hurmatli obunachilar, mana bugun Qo'qon bozoridan siz so'ragan avtomobillarni qo'limizdan kelgancha chiqarishga harakat qildik. Birinchi qismda albatta e'tiborlaringizga havola etilmagan videoroliklar, ikkinchi qismda albatta e'tiborlaringizga havola etamiz. Agarda shu videorolikimiz sizlarga oz bo'lsa-da ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos like ni bosing, Vodiy Media kanalidan yiroqlashmang, bizga obuna bo'ling. Variantga Spark so'raganlar uchun mana Sparkimiz variantga ham berilar ekan. Yili 2011 ekan. 2011 dedingiz-ku. 2011-yil bo'lgan. Motor eski bizga mana. Gazlab qo'yilgan ekan. Kraska qatida bor ekan. Kraska 2 eshikda. 2 eshikda kraska bor bo'lsa, qolgan joylari toza. Qolgan joylari toza. 2 detalda kraskasi bor ekan mana. Mana bu eshikda, keyin bu eshikda kraskasi bor. Qolgan joylari toza. Temir baloni bor ekan. Birinchi pozitsiya ekan bu. Birinchi pozitsiya. Xo'p. Turabek 188 ming yuribdi. Ha, temir balon. Shiholda qo'yib bergan ekan. 1000 ming. Temir balon. Temir balon. Aka, 65 tali temir balon. Hop, oldindan to'lov qancha beriladi? 3200 berilsin, 1800 banki. 5 ga tushadi. Ha, 5 ga tushadi, 5000 ga tushadi. 3200 beradi sizga. Keyin 1800 chiriz bank orqali to'lab qo'yadimi? Ha. Oy-moy to'lovlar 1 million 300 ming. Qanchagacha to'lasa bo'ladi? 2 yilgacha o'sha 1000. Hozir to'roy to'langan. Ha, to'roy to'langan, ha? Qolgani endi mana o'zi xullas mashinaning nomiga o'tadi. Ha, general to'lanadi, general. Xo'p. Naqdga ham? Naqdga 5000 ga olib beramiz. 5000 ga olib berasiz, naqdga. Xo'p. 2 detalda kraskasi bor ekan xolos, mana variant so'ragan do'stlarimiz uchun. Xo'p, balonlarning holati mana normal holatda ekan, sakatchikida. Oldim shu yerga boshqa qo'yilib, xullas Spark 2 na qilingan ekan. Agar telefoningizni aytib oling, nechchilik? 205 0780. 205 0780, ha? Mana shu raqamga aloqaga chiqib olasiz. Nechchilik bu? 91. 91lik kodi bo'lgan ekan. Mana bu Sparkimiz ham mana variantga berilar ekan, bu ham varianti ham bor ekan bu Spark ham. 2010 ga 11 ekan. Xullas tex pasporti 2010 yil, balonning holati. Normal holatda balonlar. Balonlar sotka 2 euro. 2 euro mi bu? Motor eski ekan. Kondisioner bor ekan. Kishida ekan, metani bor. Metan qo'yilgan, eski toza. Kraska yo'qmi? Kraskasi toza ekan. Kraskalar toza. Xo'p. Turabek. Siz qilasizmi? Hali toting, Turabek. 104 ming probek. Gazlar qo'yilgan ekan. Xullas mana sanon buyukmiz. Chexol poli bo'lgan ekan mana. Ayni gaz qo'yib minish. Gaz qo'yib minish? Hozir gaz yo'qmi? Quyib minish. Ha, quyib minish. Gaz yo'qmi ekan deb tushunibman. Mana temir metan. Kraskasi toza. Kichik ekan bu. Xo'p, 6000 so'rayapmiz variantga. Naqqacha kirishtirib beramiz variantga, chicha qimmatroq beramiz. Variant qanchagacha qilib berasiz? Variant 6000, 3 yilgacha qilib beraman. 3 yilgacha 6000 ga variant qilib berasiz. Oldindan to'lov qancha bo'ladi? 3000 beradi. Oldindan 3000, yarimi to'lanar ekanda. Yarimi to'lanadi. Kredit qilib beraman da variant. Yarimi kredit, chiriz bank orqali. Qayerda kanisiz? Yetib beradi. Aka, telefoningizni aytib oling, nechchilik? 91lik. 91lik. 159 77 35. Nozimjon akaga murojaat qilasizlar ekan mana. 3 yilgacha variant qilib berilar ekan. Oldindan to'lov 3000. Kraskasi toza mashinalar. Mana Sparkimiz, Spark so'ragan do'stlarimiz uchun 2017 ga 18. Kraskalari toza ekan mashinalar. Mashina mana ABS turmuz. Benzinda yurgan mashina ekan mana. Benzin. Gaz kuchki yo'q ekan, ABS turmuzlarigacha bor. Kraskasi umuman yo'q. 2-3 qilingan bu. 2-pozitsiya, xullas 3-pozitsiya qilingan. Balonlarning holati
yangi holatda turibdi ekan mana balonlar. Mana shohlargacha qo'yilgan ekan. Qirriq degan joyi yo'q. Motor hadoylar zo'r. Probegimiz. Qirq to'rt ming probeg bo'libdi mana. Traskalari umuman yo'q mashinalar, toza mashina. Narxi? Narxi 7200. 7200 narx so'ralyapti ekan mana shu Sparkimizdan. Ozgina tushib beriladi. Kami bor ekan mana. Ozgina tushib berilar ekan 7200 narxidan, aytib o'tilgan narxdan tushib beriladi. 2-chi pozitsiyani 3 qilingan ekan. 44 ming probegi bor ekan. Xullas mashinani kraskasi toza. Aka telefon nomeringizni aytib o'ring. 567 79 97. 79 97. Nechilik kodi bilan? 90. 90lik kodi bilan, ha? Naqd kelib berasizmi yoki bunday variantdan qilib berasizmi? Endi yana ko'p bo'lsa kelaman. Ozgina bo'lsa kelishimda. Ha, oz bo'lsa shunday qilib berasiz, ha? Iloji boricha naqd ekan, endi oz variant qilib berishlari mumkin ekan. O'zingiz nomingizda. Mashina tirikchilik emas ekan. Bu Nexia bilamiz. Nechinchi yil ekan bunisi? 2003. Dons ekan motori? Dons. 1.5 dons motori ekan. Gaz qo'yilgan ekan. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska 86 kraska. Tomdan past kraska ekan-da? Narxi ham yengilroqdir bo'lmasa? Kapron. Ha, kapron gazmi? Buni ko'rasiz. Nech pul so'rayapsiz pul? Kapron agan gazli 3700. 3700 ga bo'ladi degani ya? 2300, ha, bo'ladi. 2300. Hamma butun. Ramalar butunmi? Ustaga ko'rsatib olinaveradi bemalol, ha? Javob beradi. Salom. Salomlar normalmi ekan? 3700 ga berar ekan bo'ladi degani. Gaz qo'yib oladi desang, o'tib yuboradi. Undan tushmaysizmi 3700 dan? Endi gaplashamiz. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringizni aytib olingchi. 91. 91lik. 151. 151. 1739. 1739. Avtomobil avtolimidim motor? Ha? Avtolimidim? Motor yangi qo'yganmiz. Karobkanimi? Ham yaxshi, ha. Karobkani yangi bosgansiz. Ha, yangi qo'ydik. Motor avtolimidi, ha? Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Checker yurma olib keldi shunday. O'zingiz nomingizdan mashina? Ha? O'zingiz mindan yurgan mashina? Jahon nomida. Xo'p. Sotgan. Yo, tirikchilik emas, ha, xullas sizda. Nexia bilamiz, so'raganlar uchun 2007-yil mana. 2007-yil Sonstra Milor. Gaz qo'yilgan. Kraska qaytada bor aka? Oldi kapotda o'ng tomon qanot. Oldi kapotda kraska bor ekan. Keyin oldi o'ng tomon qanotda kraska. Chexol polilar bor ekan. Prosto salon ekan salon. Mana chexolda bo'lgan, bunda poli o'zini zavodskoy poliga ekan. Temir metal mana. Zapaskalar bor. Orqalari mana germetikalar joyida. Kraskasi mana shu joyda kraska bor ekan keyin. Mana shu joyda dedingiz-da aka? Mana shu tomonda kraskasi bor. Narxi nechi pul ekan? Narxi 5200 tushib beramiz. 5200 so'rayapsiz, kami bor ekan aka. Naqd kelib berasizmi yoki bunday variantini ham qilib berasizmi aka? Endi 15 kunga variant bo'ladi. 15 kunga? 15 kunga variant qilib berilar ekan. Xo'p, telefon nomeringizni aytib oling aka. Nechilik? 91lik. 141. 141. 0123. 0123. 141 0123. Sonra stran bo'lma tomonidan. Demak, mana shu raqamga aloqaga chiqurasizlar ekan. Qanaqa bo'lsin? Bu Nexia 2000 motori ham 1.6 ekan, yili 2009-yil, 1.6 motor. Gaz qo'yilgan. Euro variant? Ha, Euro.
Ana ramaları. Rossiya yozdi. Rossiya yozdi degan. Euro, xullas chetga chiqqan mashina ekan. Ana ramalar. Balullah holati normal holatda ekan. Kraska. Yo'q, kraska. Hozir puli chexlar qilinadi. Voy, siz mijigal pullar nima aytdingizmi? 176 000 probey ekan, ha? Ha. Chexl to'liq bo'lgan ekan. Temir metan. Zapaska bor. Narx qancha buni? Puli. Bu 62 ga beriladi u ham. 6200 ga bo'ladi degani berasizmi? Narxi 6200 ga bo'ladi degan ekan. 6.5 ming so'ralyapti ekan hozir. Yo'q, obshi beraman. Men bunday abogan bo'lsangiz, gengingiz ba'zi to'lovlarda. Telefonda aytib oling, aka. 99 lik 473 6990. Nexia 2 mas. 1.6 ekan. Mana ramalari. Yili necha? 2011. Mana. 2011-yil. Ramalar. Yorug' yo'q. 1.6 motor ekan. Gidrolika, 5 kondisioner. Balon normal. Kraskachi aka. Hozir. Umuman krask yo'q. Yo'q. O'qtam jami. Toza prospekt gidrolika. YouTube'dami? Toza ekan. Chexol to'liq bo'lgan ekan mana. To'liq chexollar bo'lgan, tayyor. O'zimdan qo'yib qo'ying, tanib. Narxi necha pul? 6.5 ming deyapsiz. 63 ga beraveraman. 63 ga bo'ladigani berasiz. Ha, bo'ladi. Buram jani tushibsizmi? Yo'q, undan tushmaydi. Temir metan. Zapaskalar bor. Ustaga egasi ham ichida narx. Egasi bilanmi? Ha, egasi bilan. Bura-bura ishlayveraman. 170 ming yurgan. 170 ming probeg. Unisi ham shunaqa, unisi ham bizda. Men bitta men nomerimni qo'ying ikkalasiga. Xo'p aka. Nechchilik telefon nomer? 99 lik 473 6990 6990. Nexia bilamiz, mana toza Nexia bir so'ra keldi uchun tozasi ekan. 2006-yil ekan bu. 2006 kraska umuman yo'q ekan. Balullar yangi holatda turibdi ekan. Kapotni ochib chokladi ham ko'rsatib. Probek 69 ming yuribdi mana. Yangi deb turibdi ekan bu mashina. 69 ming probegi bor ekan xolos mashinadan. Hop, ana bu joyda mana choklarni ko'rayapman. Uchun yorug' yo'q ekan umuman. 1.5 dons ekan masalan 2006-yil. 1.5 dons. Choklarda umuman yorug' tushib yo'q ekan mana hali choklarga. Kraska toza ekan. Umuman kraska yo'q. To'rtta balon xullas yaxshi, deyarli yangi holatda turibdi. Orqa. Temir metan yangi. Ha, temir metan yuztali yangi ekan mana orqalari. Oo. Yangi deydi bo'lgan ular, dam kulublari ham. Hamma yo'q. Puli necha pul ekan? 7.5 ming so'rayotgan bu Nexia birimizda mana. Kami bor. Naqd, variant, variant yig'ib berishadimikan yo faqat naqd kamikan aka? Naqdga. Naqdga berdilar ekan faqat. Xo'p, telefon nomer? Nomerga aytasiz. Aka, nomerda ko'ring. 91 lik 145 1991 Nexia 2 mas
2014 yil ekan mana. Motor gibrid. Va bunga hali gaz qo'yib yo'q ekan. Benzinda ekan mashina. Mana choklari. Mana joyida. Benzinda yurgan mashina ekan. Biroz tomonlar mana ideal holatda turibdi ekan. Balonlarning holati normal 80% yaxshi holatda turibdi ekan balonlar. Traska bormi-ku? Toza. Traskasi toza ekan. Простой гидравлик екен да бұ? Пробек. Е? 14 мың еуро аласың бұ? 14 мың еуро қалас. Жабатыс көзін мен интерфоны. Бензинде жүріп те екен, а? Жанко. Бензинде жүрген машина екен. Запаскалар mana hozir endi tushgan bo'lsa 1-2 marta tushib shekilli hali chizig'i yo'qolgan yo'q ekan lekin zapaskalar. Aka puli necha pul? 7.5 kami bor-a? 7.5 ming so'ralyapti ekan. 2014 yil 14 ming probegi bor, benzinda yurgan gibrid motorda 7.5 ming kami bor deyishyapti. Aka, nomeringizni ayta oling, necha yil? 91 lik 111 18 18 91 lik kodi bilan ekan. Mana bu Nexia birimizni yili mana 2006 yil toza mashina ekan. 2005 ekan ha, ko'zimga 6 ko'rinibdi. 2005 ekan. Sonos tramilor. Gazlar qo'yilibdi. Mana ramalari. Yorug'i yo'q ekan. Tomonda. Traska yo'q, zaten mana. Traskasi toza ekan. Balonlar holati. Yaqin 80-90% yaqin yangi turibdi ekan balonlar. Простой салонда екен. Пробег. 138 мың болыпты пробеге. Төртте балон бір қолы алып екен. Темір метан. Запаскалар бар. Қалесеге. Жақсы. Bitta ko'rib turibsizlar. Ha. Savdo bo'ldimi? Mana balonlar. Narxini 6000 dedingizmi aka? Nech bo'ldi dedingiz? 6000 dedik, 1200 dollar tushib beramiz. 6000 kami bor-a, tushib berasa. 6000 so'rayapti, kami bor ekan mana. O'sha 139 000 o'zini yurgan, a? 139 000 yurgan. Telefon nomeringizni aytib oling aka, nechchi lik? 90 lik. 323 0214. Naqd berasizmi yoki shunday bunday variantdan qilib beraverasizmi? Naqd. Naqd. Avtomaftor yemaydi motorlar-da. Damazimiz. Nechinchi yil ekan aka? 2010 yil. 2010 yil ekan balonlarning holati mana. Biz normal holatda ekan. Yara turadigan darajada. Чехол полила бүген екен. Краска бар ма екен, жоқ па? Қатты-қатты бетно. Қапалайда бетно? Арқалы рельсте. Рельсте. Қарап жүрген? Мәжітте. Мәжітте бетносы бар. Қойған жойлар тоза. Қойған жойлар тоза екен. Темір метан. Narxi nechi bo'lar ekan aka? 5700ga sotamiz aka. 5700ga bo'ladi deganimi? Bo'ladigan, 6000dan tushib beramiz. 6000dan tushib berasiz. 5700 bo'ladi degan narxi ekan. 313 000 probek. Musta ovoz bormi? Yo'q. Ovoz yo'q-a musta? Korobka. Musta korobka motorlar yaxshi ekan. Ular ovoz yo'q ekan. Telefon nomeringizni aytib oling. 90 lik. 90 lik. 513 513 00 00 75 75
Nakde biliyorsun ya, cinebinde varyantan haberi orası. Nakde. Nakde verirler. Konu oldu. Bana bu damazımız 2017'ye 18 eken. Balonlar da kolaydı, normal kolaydı. Kiraske var mı ki o? Tozaydı. Kiraske tozayken. Burada elektronik var. Center zamok. Center zamok. Para vergimiz. Krabar mı yürüp de? Krabar mı yürüp? Kolos kiraskesi toza. Hop. Çihol poliyle bugün eken. Cihazlarımız o. Demir metan. Zapaskalar bana, yangi zapaskalar. Aka narxi necha pul? 8000, kami bor. 8000 so'rayapti, kami bor ekan. Mosta ovozi yo'qdir, endi yangi mashina. Telefon nomeringizni aytib oling. 91. 91lik? 282. 282. 28. 28 40. Mosta kalapkada motorda hech qanaqa ayb yo'q ekan, kraskasi ham toza ekan, 8000 narx so'rayapti ekan. Matizimiz nechinchi yil ekan aka bu? 2004-yil. Dar yo'q. Temir gaz. Temir metani bor, balonni holati normal, saka diski de ekan mana. Birinchi stanlov bo'lgan ekan-da birinchi sveti. Ha, stanlov bo'lgan ekan sveti. Xo'p, probek. Tablo boshqa qo'yilganmi deyman? Shunda sepilganmi ekan, nimasi? Hozir radnoyga sepilgan. Radnoyga sepilgan-a? Ha. Kalta yo'q deysiz. Yo'q, kalta yo'q. O'lida bo'lgan ekan. Metani bor-a? Ha, temir, yangi. Temir metan. Ha, kir bo'lsa ham oladigan olaveradi. Temir metani bor ekan, orqani ochib o'ring, kim bo'lsa. Orqani bir metani. Chaymi? Ha, bo'ldi, xo'p. Narxi necha pul dedingiz? 3100'den ozgina o'tib beramiz. 3100 so'rayapsiz, kami bor-a? Rusta stanoy svetda bo'lgan ekan, ular yo'q ekan, sariq sepilgan ekan shu. Limon svetga sepilgan. Narxi 3100 so'ralyapti ekan, kami bor 2004-yil. 3100 so'ralyapti mana. Xo'p, telefon nomeringizni aytib oling chaqa. 90-li 305 13 87. Mana bu Matizimiz mana avtomat korobka ekan. Yili necha ekan? 2013-yil. 2013 kraskasi toza ekan mashinaning. Bu benzin shekilla? Benzin. Kraska toza, benzin ekan mashina. Metan hali tushgan yo'q ekan. Saka diska balonda holati mana. Yangi turdi ekan balonlari. Korobkasi avtomat ekan bu. Matiz avtomat korobka. 163 ming probek. Hisob ma'lumot bir qo'l. Bir qo'l mashinami? Ha, bir qo'l mashina, hisob ma'lumot. Radnoy ekan mana. Ichlari, chuquli ham, bo'lig ham. Sapaskalar mana. Ne degan pech? Berish kerak. 15 ming. Narxi necha pul aka? 5000 so'm ozgina kami bor. 5000 so'rayapsiz, kami bor. Ozgina kami bor. Ertaga futbol o'ynaysan. Shunda bunda nimasi ham bormi variant ham yo'q, faqat naqdmi aka? Naqdga. Faqat naqdga. 5000 kami bor. Telefon nomeringizni aytib oling. 90-li aka 627 71 70. 627 71 70 90-lik kodi bilan. Mana avtomat korobka. Inomarka so'raganlar uchun. Mana Mers. 88. 88-yil ekan. Xo'p, balonlar. Normal holatda. Xo'p, aka, nimami? Puli necha pul ekan buni? Puli 5200 so'm. 5200. 5200. Kami bor. Kam jinda ekan bu. Motori qanaqa? 1.3 1.3 motor ekan. Telebordda ko'radi, salom alaykum. Rossiyada ukalaringiz bor. Kim degan aka? Ukalaringiz. Jamshid degan bo'ldi.
Jamshid degan bo'lar. Akamiz ko'rayotganlar bo'lsalar, mana shu akamiz mana ukalari uchun o'zlarini mana chiqardilar internetga. Salonlar. Bu probek 480 to'lmaydimi aka bu? Endi shunaqami? Nimada yuradi? Gaz, benzin? Benzin, gaz. Benzin degan gazga ham yuradi. Kraskachi. Kraska pitno, etbetida bor. Pitnosi bor. Strashni kraska yo'q-a? Yo'q. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metan. Xo'p. Telefon nomeringizni aytoning aka, nechchilik? 91 lik. 91 lik. 180. 180. 0421. 0421. Narxi necha pul dedingiz? 5200. 5200. Kami bor, tushib berasiz? Ha, kami bor. Xo'p. Tiko so'raganlar uchun Tikomiz. Tiko mashina emasmi degan do'stlarimiz ham bor ekan. Mana Tikolar o'sha talablariga binoan Tikolarga mana qo'limizdan kelganicha 2001-yil. Kraska qanaqa aka? Aytmaydida bor kraska, udar yo'q. Endi xullas biz ko'pchilik tomosha qiladi ekan. Kraskani qaytada borligini aytorsangiz yaxshi bo'lardi. Balonlar yangi ekan. Yangi balonlar. Kirillarda bor shekilda? Kirillarda bor ana. Bor, kirillarda bor aka. Shu ikkita qanotda bor. Qanaqa ana? Aytmaydida bor, 30-40% kraskasi bor. Kraskasi bor-a? Xo'p. Akkumulyator yangi, aytadigan bo'lsa, put bor. Elektronika oyna ko'tarib ichidan. Oynalar ham elektronika ekan mana. 249 ming probek. Chehol poli bo'lgan ekan. Karobka 5 talik. 5 talik karobka. Motor hadoylar qanaqa ekan aka? Motor hadoylar yangi hammasi. Motorlar bo'lganmi? Chiqimi yo'q-a? Zapaska bitta qo'yib berar ekansiz-da? Qo'yiban beraveramiz zapaska kelishsak bo'ladi. Narxi necha pul ekan? 2700 dan ozmoz tushib beramiz. 2700 so'ralyapti mana shu do'konimizdan. Yaqin 20-30% yaqin kraskasi bor. Xullas motor hadoylar yaxshi ekan, bo'lgan ekan. 2700 narx so'ralyapti 2001-yil. Telefon nomeringizni aytib oling. 90 lik kodi bilan 588 88300 8300. Mana bu oq svetli Tikomiz 99-yil ekan. Balonlarni holati normal holatda mana balonlar. Balonlar yaxshi. Balonlar yaxshi ekan. Balonlarchi emas. Polilar bo'lgan ekan. Poli chexol ham yonasiz bo'lgan. 363 ming probek. Bizaki zavodskoy sidinami olinmagan-da, yuvilgan xolos. Zavodskoy. O'zining zavodskoy-a bu? Zavodskoy. O'zining zavodskoy sidinasi 363 ming probek bo'pti. Benzin aka bu? Benzin mashinamiz. Kraska qatida bor ekan. Kraska ustida 50% kraskasi bor xolos. Tomdan pastdan? Tom radnoy. Tom radnoy. Bagaj radnoy. Bagaj radnoy. Ikkita arqa qanoti radnoy, bitta eshik radnoy, ikkita mana bu yengil sepilgan xolos, ichiga o'tmagan. Kirilganligi uchun sepganmiz xolos. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tki yo'q-a? Xo'p. Mana motorlar holatini ko'rsatamiz hozir, motorlar holati mana. Xo'p, mana 99-yil. Yog'larini alishtirib kelganmiz. Motorlar yaxshimi aka? Motor hadoyda? Bir hafta bo'ldi alishtirib kelganiga. Yog'lar, motorda. Yo'q, motorda yog'. Avtol yemaydi-a? Yo'q, yo'q. Narxi necha pul ekan aka? Narxini 2400dan o'tib beramiz. 2400 so'rayapsiz, kami bor? Kami bor. 2400 so'ralyapti bu Tikomizdan. Kami bor ekan. Aka, telefon nomeringizni aytib oling. 90 lik. 90 lik kodi bilan 344 8841. 8841. Naqdmi aka yoki bunday variant bo'lmasa, faqat naqd. Bir oygacha bo'lsa variant qilib beraveramiz. Bir oygacha qilib beraverasiz. Bir oygacha qilib berilar ekan, iloji boricha naqd ekan. Xo'p, mana Tikomiz. Tiko so'raganlar ham bordi mana do'stlarimizdan. Xullas Tikomiz mana 98-yil ekan. Mana ramalari, xullas. Kraska bormi aka? Kapot qanotida kraska. Kapot bilan? Qanotda kraskami? Ikkita detalda kraska bor. Balonni holati normal holatda ekan mana balonlar. Kraskasi ikkita detalda. Chexol poli bo'lgan. 471 ming probek. Narxi necha pul aka?
2700. 2700. Kami bormi? Ne bir şey veren. 2700 soruyla yaptı. Kami bor ekan. Faqat naqdi berasmi yoki jindepinda variantini berib yurasizmi aka? Naqdi beramiz. Naqdga berasa, telefon nomeringizni aytasiz. Motor hadoyla yaxshimi? Zo'r. Pult bor. Qo'shimcha davlatni pult qo'yilgan ekan. Motor hadoyla yaxshi ekan. 2700 nasolyapti, 98-yil ikkita detalda kraskasi bor. Telefon nomeringizni aytasiz. 566. 566 8020. 8020. Mana shu raqamga chiqib ko'rsak ekan, balonlar holatida, normal holatda ekan balonlar. Mana bu mokri asfalt svetdagi 07-imiz 2010-yil ekan. Balonlarning holati mana yangi turib ekan balonlar. 68 ming yurdi. Probeg 68 ming yurdi xolosmi? 68 ming probeg. Mana motorlar holati. Mashinalar yangi ekan. Ramalari mana o'zining germetikalaridan yaxshi turibdi mana zaklubkalari bilan. Mashina benzinda yurgan ekan. Hali gaz chiqib yo'q ekanda bunga? Yo'q, yo'q, yo'q. Gaz chiqib yo'q ekan, chixol poli bo'lgan mana. Chixol poliylar bo'lgan. Chixol poliga bor. 68500. 68000 probek. Probek. Narxi nechi pul ekan to'g'a buni? 40 million. 40 million. 40 million so'ralyapti ekan. Xo'p. Kraska bormi? Yo'q, toza. Radnoy. Umuman kraska yo'q ekan mashinada. Kraskasi toza, 40 million narx so'ralyapti ekan mashinada mana. Benzinda yurgan 07. Mokri asfalt svetda. Xo'p, to'g'a, telefon nomeringizni aytib o'ring endi. Telefon nomerimni aytdik. 91 91lik kodi bilan. 351 351 79 79 90 90 mashina o'zingizga? O'zingizning nomingizda. O'zimning nomimda. O'zlarining nomlari degan mashina. Hozir aytib o'tilgan raqamga bemalol mana aloqaga chiqib olasizlar. 07 2008-yil ekan. Kraskasi. Mana shu kapotda 3 ta kraska bor ekan, mana shu joyida, xullas, krilida. Kraska bor, keyin ana shu eshikda kraska ekan. Xullas, ikkita detallar kraskasi bor. Qolgan joylari toza ekan mashinaning. Balonni holati yangi holatda, deyarli 90% xullas yaxshi turib ekan balonlar. Benzinda yurgan ekan. Gaz qo'yilgan yo'qmi aka hali? Yo'q, gaz qo'yilmagan. Umuman qo'yilgan yo'q. Mana injektorli 77. Probeg 71 ming bo'ldi. Mana ramalari. Narxi nechi pul ekan aka? Nechi pul deyapsiz narxini? 4200. 4200 so'rayapsiz. Kami bor. Sizga tushib beramiz. Benzinda yurgan ekan, mana 4200 so'ralyapti mana bu 07 imizdan. Tushib berilar ekan. Chixollar bo'lgan ekan mana. 71 ming probeg. Orqalari ham yangi deb turib ekan mashinada. Zapaska bormi aka? Zapaska qo'yib berasizmi? Bo'ldi. Kelishilgan holatda zapaskasini mana qo'yib berishar ekan. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 91lik. 91lik. 664. 664. 76 76. 76 76. Mashina o'zingizning nomingizda yurgan mashina? O'zingizning nomingizda? Qaysi o'zining nomi? O'zlarining nomlarida. Xo'p, motorlar, adoylar qanaqa ekan? Yaxshi. Motor qatori yo'q, umuman o'ziniki. Xo'p, ochilmagan motorlar, plombalari yangicha turibdi. Mana shu aytib o'tilgan raqamga aloqaga chiqib olasizlar o'rtoqlar, mana 07 ta so'raganlar do'stlarim uchun. Xo'p. 07 imiz. Yili necha? 2010-yil injektor. Mana injektor motor 2010-yil. Propan shekil, ha? Ha, propan. Propani bor ekan. Balonlar. 80% mana yaxshi turibdi balonlar. Kraska bormi aka, yo'qmi? Kraska yo'q, toza. Tozami?
Ustiga lak sepilgan, polni sepilganmi lak? Ha, polni. Lak sepilgan ekan. Unaqa hali o'zini tayda kirasga avariya bo'lib netgan joyida kirasga yo'q hali ekan. Kaltagi yo'q mashin. Kaltagi yo'q ekan. Pulti bor ekan. Magnitofon kalonka bor. Ushlitirlari bilan chexol polilar bo'lgan ekan mana. Narxi nechi bo'lar ekan? 3800. 3800 kami bor. 2010-yil 3800 so'ralgan kraskasi toza ekan. To'sti ustiga lak sepilgan ekan mashinaning. Orqani ochib ko'rsak bo'ladimi aka? Orqa ochiladimi? Mana propan. Aja telefon nomeringizni aytib o'ring bo'lmasa, nechchili? 90-li. 90-li kodi bilan? 566. 566. 86. 86. 99. 99. Ana shu aytib o'tgan raqamga bemalol aloqaga chiqasiz deb qoldi. 07 so'raganlar uchun. Mana, xo'p, Jiguli so'raganlar uchun 07 injektorli 07 deganimiz yili 2008-yil. Balonlar. Balonlar yangi ekan mana. Injektor motor ekan bu. Kraska qayerda bor aka? Kraska tomdan pastda. Tomdan pastda kraska bormi? Tomdan pastda kraska bor ekan. Metan bor ekan buni. Chexol poli bo'lgan. Polilargacha, ulas chexollargacha bo'lgan ekan. Magnitofon kalonka bor. Ulas tom radnoy ekan, o'zining radnoy holati. Va tomdan pastda lekin kraskasi bor ekan mashina. Narxi necha puldingiz? Narxi 3,5 ming baho ekan. Orqa kapotda yo'q. Orqa kapotda yo'qmi? Ha, kapotda yo'q ekan. 3,5 ming baho so'ralyapti. Kami bor, metan nechtalik? Metan yo'q. Bu 80 85 emasmi? 85 lar. Qollari radnoy mana ichlar. Radnoy. 3,5 ming so'rayapti. Naqta aka yo variantdan qilib berasizmi? Zinda tindaymi? Faqat naqta. Naqta berilar ekan. Telefon nomeringizni aytib oling. 281 91. 91lik. 286. 0404. 0404. Ana shu aytib o'tilgan raqamlarga bemalol aloqaga chiqurasizlar. O'zlaringiz nomlangda mashina? O'zlaringiz nomlari degan. Mana Jigulimiz 01 aka bu? 01. 01 imiz. Biz mana balonlar yangi ekan, yangi qo'yildi balonlar. Propan? Metan. Metan? Redektor propanga o'xshaganda, o'p motor necha ekan? 01 shekla. Kraska bo'lgan. Polni bo'lgan kraska? Nechinchi yil? 79. 79-yil. Ha, polni kraska remontdan chiqqan ekan xullas mashina. Metani bor ekan. Narxi necha pul deyapsiz aka? Narxi 15 million. 15 million. 15 million so'ralyapti ekan. Bu Nexia ruchkasidan qo'yilgan ekan. Chexol poli sidinada 07 ekan mana. Orqani ochaylikchi aka. Ye, kapronmi metani? Metani pulini o'tib berayotgansiz bo'lmasa. Kami bormi axir 15 milliondan? Ha. Xo'p, 15 million so'ralyapti, kami bor ekan. Telefon nomeringizni aytib oling aka. 90-260. 90-li ko'rdim, 360. 4528. 4528. Shu raqamga chiqurasizlar. Xo'p, Hyundai so'raganlar uchun mana Hyundai Forter. Yili necha aka? 11. 2011-yil ekan. Balonlar yangi ekan mana. 2 kun bo'ldi. 2 kun balon qo'yilganiga ya? Xo'p, probek. 127 000 yuribdi mana. Karobkalar mana mexanika. Aynan elektronika. Konditsioner. Konditsioneri bor-a? Ha.
Turbo dizel. Turbo dizel. Kepalay deyemeler. Kepalay deyiler mi bu? Kepalay deyemeler ne kemen abi? Kireske var mı yok mu peki? Toza. Kireskesi toza yakın maşinada. Umumen kireske yok yakın. Kuş balaları bana yenge yakın. Eken arka ne içmin? 12. Kemi var mı? Az gibi. 12 mi? Az yine kemi var. Karasa 1 liraydı yakın. Bunun 2 mi soruyla yaptı yakın bana. Kemi var yakın. Şu verirler yakın. Bu naqd maka yo jinni bunday variantdan qo'yaverasizmi? Faqat naqdga. Faqat naqdga berilar ekan. O'g'iljonim. Va variantni iloji yo'q ekan. Telefon nomerini ayta olasiz aka? 94lik. 136. 036. 02. 00. 02 00. Ana shunaqanga, mana bemalol aloqaga chiqurasizlar. Kami bor ekan 12 ming so'ralyapti. Kraskasi toza 2000. 11 dedik-a. 11-yil ekan. Mana Hyundai so'raganlar uchun Hyundai Porter 2011-yil. Toza mı tog'a bu? Kraskalar 15% kraskasi. 15% kraskasi bor. Xo'p, probek. 600 ming probek bo'pti ona. 600 ming probegi bor. Bortlar lekin yangi bo'libdi mana. Balonlar holati normal holatda. Oldir olamanmi? Normal mana. Qaytada kraskasi bor? Shu yerda bor. Mana shu bortida. Bortida bor. Endi asosiy menda bor ekanda. Bortda endi kraska u unchalik nima qilmaydi? Narxini nech bilasiz? 9.5 ming so'rayapti. Mana shu undaymizdan kami bor ekan 9.5 mingdan tushib berilar ekan. Namangonni mashinasi ekan. To'g'ri telefon nomeringizni aytavering, nechchilik? 94lik. 272. 53 33. Naqdga berasizmi yo variantdan qo'yib berasizmi? Naqdga berasiz. Motori qanaqa deyilarmi? 33 126. 126. 126 motor ekan.